O, yangi kiyimlaring qulluq bo'lsin. Yarashdimi? Sizga rahmat. Yuborgan pulingizga oldim. Yarashibdi, ko'z tegmasin. Siz kelsangiz, sizga ham shunaqa olaylik. Ikkalamiz bir xil qilib kiyib yuramiz. Sen man borgunimcha ham kiyib turaver. E, yo'q. Siz bo'lmasangiz kimga ham yasanaman? Va sen telefonda gaplashib o'tiribsanmi? Uzr, aka. Men o'zim qilib yuboraman, xo'p? To'g'ri tushunasiz, Javohir aka. To'ydan bir oy o'tib kelgan, xotiniga to'ymaganda hali. Yana bir marta ko'rsam ketasan, aytib qo'yay. Ish qillaring. Xo'p, bo'ladi. Kechqurun uxlab qolmagin, xo'p? Video vizitdan telefon qilaman, bo'shab bemalol gaplashamiz. Va bola, to'xtanglar. Bugun kechki smenda ham ishlamasak bo'lmaydi. Obyekt tezroq topshirish kerak. Давай.